Ekstrini de yapıyordum da onam da kamazdı. Mi uzun karadım. O kırak oldu bize bitmedi. İfer bize uzun karadım ona. Uzun karadım. Ular ise beni öldürüp koştu ona. Öldürüp koştu. Koronavirusga chalingan onam shifokorlarning bee'tiborligi sababli vafot etdi. Bugungi qahramonimizning dardlarini oxirgacha tinglaymiz. Bular gapga kirma. Men shunaqa bittigina onam shunaqa qilishdi. Mana men otasiz o'sdim, mayli. Onam menga ham ota, ham er. Ham akam, ham dost, ham sirdoshim edi. Meni bittagina onam bor edi. Bir dona onam bor edi. Shuni o'ldirishdi, onam o'ldirishdi. Qatta bo'lsa ham meni bitta qiz demanglar, men harakat qilaman. Qatta bo'lsam, kerak bo'lsa jonimni ham beraman. Faqat onamni qutqaringlar, iltimos desam. Nimadi, naqa demay, xudo xolos tuzalib chiqyapsiz. Yo'q qizim, olib ket, olib ket dedi. Men tushunmabdi onajonimni gaplariga. Hurmatli do'stlar, sizlar bilan jurnalist Behzodbek Rahmonov. Barchaga assalomu alaykum deb qolamiz. Bilamizki, ijtimoiy tarmoqlarda bir qizning onasi COVID markazida yotib, ba'zi bir o'sha yerda bo'layotgan turgan holatlar haqidagi audio rolikni ijtimoiy tarmoqlarga tarqatdi. Va bugunga kelib esa marhumaning qizi chiqish qildi va onasi haqidagi bo'lgan ma'lumotlarni albatta jurnalist va blogerlar bilan bo'lishdi. Bugungi video roligimizni oxirigacha diqqat bilan tomosha qiling. Aslida voqealar nima bo'lgan va qanday tarzda yakunlangan. Vaqtingizni olaman. La Liga seriyasidagi legionlar o'yinini tomosha qilib, o'z omadingizni sinab ko'ring. Registratsiyani o'ting va 100% li bonusga ega bo'ling. Silka kommentariyada. Men Farg'ona shahrida yashayman. Ijtimoiy tarmoqlarga men tarqatdim. Onam so'nggi galasa ovozini Hakimova Maqtudani. Farg'ona shahrida COVID markazida yuqumli kasalliklar shifoxonasiga onamni oboruvdim. Birinchi juma kuni onam ertalab istamalovdi saharlab. Keyin dori berib ishga ketdim. Ketsam, ishdan kelishimda qarasam ayam istimadi ekan, ovqatlar qipti. Holi yaxshi, joyda, ahvoli yaxshi onamni. Keyin yo'tal degani yo'q, bezata faqat holsizi bor edi, holsizidi. Keyin bolalarga ovqat-poqat beribdi, yeb o'tirib, keyin turgan ekan, aya istimaysiz, o'lchaychi desam, istimasi, yana 38 turibdi. Keyin aya yuring, vrachga bar ko'rsatinglar, siz katta yoshsiz, naqa bersin, dori-por yozib bersin, naqasiga qarab olib siz yana nima qilamsam, xo'p dedi-da, billa ekstreniga bordik. Tez yordamga Farg'ona shahrini ekstren yonimizdagiga borsak, ekstrenlar anniqasini ko'rib, sastayansi ko'rib, xola yaxshisiz. Istimingiz bor ekan, COVIDga bir topshirib ko'ring dedi. Ha, xo'p dedi, COVIDga topshirdi ham. COVIDga topshirgandan keyin bir soatchadan keyin javob keldi. Javob kelib aytdi, xola meni chaqirdi vrach. Ayiz dedi, COVID-di bor, chiqdi dedi, testda dedi. Keyin desam, keyin bizda batta sharoitimiz yo'q yotgani. Sizlarni dedi, COVID markaziga oborib qo'yamiz dedi. Toz ko'ri chaqiraman, sizlarni jo'natib yubor, olib ketadi dedi. Ha, bo'pti dedim. Ayamdan shunaqa aya COVID chiqibdi desam, men yaxshiman qizim. Men qara, faqat istima xolos, men naqa jalvam yo'q dedi ayam. Faqat holsizman xolos dedi. Ha, endi bilmayman, ashuni deyapti. Bir qator lechini olavering, COVID og'ir deyapti yo'q odamlar. Birta lechini olavering deb obordim onamni. Ha, bo'pti, mayli deb ketdik. Meni mashinada o'tkazishmadi, onam olib ketishdi. Onam o'z oyog'i bilan skoriy mashinada o'tirdilar, o'tirib ketdilar. Men orqasidan bordim. Telefonda nima kirizishadim desam, ha, kirizishadi telefonda. Bersiz kirizishadi dedi. Ha, bo'pti dedim uydan. Keyin uydan telefonni olib, kiyim kechaklarini olib, kirzib yordim. Yana ashaqqa COVID markaziga bordim. Onam telefon qildim. Ona yaxshimisan? Ha, yaxshiman dedi. Juma kuni kechqurun bo'lyapti bu narsa. Keyin jumadan keyin shanba kuni menga vrachlar kun keyin shanba kuni kunduzdan boshlab menga vrachlar "Oningiz og'ir, oningiz og'ir" deyapti.
telefon qilishadi, dori olib kelib bering. Xo'p, dori olib kelib beraman. Yana telefon qilishadi, yana dori olib kelib bering deyishadi. Xo'p, yana olib kelib beraman dori. Keyin ayiz og'ir. Yana telefon qilishadi, yana dori olib kelib. Xo'p, og'ir. Telefon qilaman onamga. Onangiz yaxshimisiz? Ha, yaxshiman. Qarashyaptimsam? Yo'q, qarashmayapti Sevara dada. İyi, nimaga qarashmayapsam? Ovqatlarni olib kirib berdim. Nima qarashmayapsam? Yo'q, qarashmayapti ular. Vrachlar kirdimisan? Ha, kirib otxod qilib chiqib ketdi. Mistralarsan? Yo'q, ikot qilishibdi, chiqib ketishyapti. Da, hamdi hol pahlizi vrach kirib so'ramayaptimisan? Yo'q, hech kim so'ragan yo'q dedi onam. Ha, bo'pti dedim-da, keyin sham bozor kuni nimadi? Onam kirib chiqib ko'ray desam, ahvol og'ir deyishdi. Bozor kuni ham mashina deyishdi. Ahvol og'ir deyishdi. Sham bozor kuni ayam ko'rib qo'ya, iltimos ko'ray dedim. Sam ha bo'pti, mayli qiz bitta qiz ekan, mayli ko'rib chiqsin deb ruxsat berishdi. Kirdim onam bilan B blokka kirdim. Ashi B blokiga kirib 6-chi palataga kirdim. 6-chi palatada 4 ta kasallar yotibdi. Keyin birinchi vrach aytdi, onangiz ahvoli og'ir dedi. Nima edi? Onangizga qimirlash mumkin emas dedi. Ish shunchalik ahvolga tushib qoldingmi bir pasda dedim. Juma kuni oyog'i bilan borib dedim. Shunchalik ahvolga tushib qoldingmi desam, nima edi vrachlar? Endi bilmasa shuna bo'lib qoldi-da, deyishdi. Hayron bo'lib qoldim. Onam yoniga borsam, onam yotibdi. Sevara, meni olib ket. Ko'nglim bo'lmayapti battar. Ko'nglim sizga qarashyaptimsan? Yo'q, qizim qarashmayapti. Yo, nimaga qarashmayapsiz desam, yo, bitta qarashmayapti qizim dedi. Ha, bo'pti dedim-da, keyin vrach bilan gaplashdim. Iltimos, ayamga qaranglar, yaxshi qarashmayapsizlar desam, nima yo'q, qarayapmiz. Odamlar bilan teppa-teng kasallar bilan qarayapmiz dedi. Yo'q, qaramayapsizlar. Ayam uzatyapti mana. Sizlar ayiz og'ir ahvol, yotish kerak dedilar. Ayam og'ir ahvolda o'zi tualetga boryaptikan, o'zi naqa qilyaptikan desam, sizlar shuni dedinglar. Hozir oyamdan so'rasam shuni. Yo'q, hech qanaqa. Nasib meni yana vrachlarga ishonib chiqib ketaverdim. Telefon qildim. Ayaxshimiz pampers olib kelib bering dedi onangizga dedi. Xo'p, pampers olib kelib berdim. Pampers tashidim. Mana shu shanba bozor kundan boshlab pampers tashidim onamga. Pampers tashidim, yotish kerak dedi. Ha, bo'pti. Dori, pampers, hamma telefon qilishadi shu dori. Dori, ha, xo'p, dori yetkazib berdim. Vaqtida yetkazib berdim. Keyin kunduzi endi. Bozor kuni kunduz bo'ladi. Endi bozor kuni kechasida menga vrach telefon qilyapti. Soat 10 ga yaqin kardiolog. Tezda yetib keling, onangiz og'ir ahvolda dedi. Men gaplashyapman onam bilan, qanaqa og'ir ahvolda bo'ladi? Men kunda telefonda qilyapman onamga, yaxshi dedi-ku. Sam ahvoli yaxshi, men bilan yaxshi gaplashyapti. Yo'q, ayiz og'ir, tezda yetib keling dedi. Voy, dedim-da, uni dori olib ketkizib bering dedi. Ha, bo'pti dedi, dori yetkizib berdi. Keyin yana soqot 2-lar, 2 yarimlarda yana telefon qildi kardiolog, yana menga telefon qilib aytyapti. Yana telefon qilib, yana keling, ayiz yana ahvoli og'ir dedi. Hozir ayam bilan gaplashdim-u, yaxshi dedilar sizlar, mana dori yetkazib berdi. Yana og'irlashib qoldi. Ha, yana og'ir dedi. Ha, bo'pti, dori ayamga telefon qilsam, ayamning telefonini vrach oldi, kardiolog yana vrach oldi. Siz ayamning telefonini nimaga olyapsiz desam, men sizni nima sizga aytyapman-u, tezda yetib keling, dori olib kelingsa, ayam yaxshimi sizdan so'rayapman. Sizlar meni hardan beri qo'rqityapsizlar, tushgandan beri og'ir og'ir deyapsizlar. Onam og'rimas edi-yu, yaxshi edi-yu desam, yo'q, tezda yetkazib keling. Dori dedi. Ha, bo'pti dedim, dori yetkazib berdim. Keyin tog'alarimga telefon qildim. Ayam og'ir deyapti dedim. Tog'am bilan kelinayamlar kelishdi tashrif kuni. Soat 3:30gacha o'sha yerda o'tirib dorini olib kirib berdim. 3:30gacha o'tirdim ayamni kutib. Keyin ketavering dedi vrach. Bo'ldi, ketavering. Yana turib turing dedi o'zi. Vrach o'sha dorini olib kirgan turib turing. Biz sizga yana telefon qilamiz, dori olib kelib berasiz dedi. Ha, bo'pti dedim. Keyin nima telefon nima dedi? Telefon qildim u vrachga. Nima bo'ldi? Yaxshimi onam desam, ha, yo'q, bo'ldi, ketavering dedi. 3:30dammi? Chiqib ketdik. Mana shunaqadan ishi darvozasida o'tiruvdik, chiqib ketdik. Ketganimizdan keyin dushanba kuni nima edi? Onamga telefon qildim yana. Yana endi kechqurun bo'lgan narsa, dushanbaga saharlab telefon qildim. Aya, nima yeysiz desam, Sevara meni deydi, palatamni almashtirishyapti, reanimatsiyaga boshqa joyga o'tkazishyapti, qayerga o'tkazishyapti, bilmayman, meni boshqa joyga o'tkazishyapti dedi. Ha, bo'pti, hozir surishtiraman vrachlardan dedim. Topolmadim, kimga telefon qilishni bilmayman. Keyin hali vrach aytdi, men chiqib ketdim dedi. Smenam topshirib ketdim dedi. Qayerdan topishni bilmadim. Keyin
iltimos qildim hali qabulxonada opaga top bering onamni qaysi palataligini bilolmayapsiz dedi surishtirib berdi hali opa yaxshi opa ekan surishtirib berdi onangiz 2-etajda 12-palatada dedi u og'ir animatsiyalarga chiqarib qo'yishibdi onamni og'ir animatsiyaga chiqartirib qo'yishgan ekan onamni keyin ashita dushanba kuni bo'lgan ish bu keyin ashita ham telefon qilaman nima yeysiz desam bunaqa bunaqa deydiyu onamga ovqat ham berishmayapti shekilli bilmaymanu ovqat olib kirib beryapman vaqtida dorilar shundaydan dorilar deyishadi vaqtida olib kirib berdik ovqat dedi ovqatdan vaqtida olib kirib nima desa shularni vaqtida olib kirib berdik keyin payshanba kuni menga naqa vrach telefon ayam kolosa ovoz jo'natibdi shundan qo'rqib vrach manga naqa qilyapti telefon qilib yubordi shu vrach mandan qo'rqib telefon qildi ayam chunki голосовой ovoz jo'natib yuboruvdida qo'rqqanda menga tez yetib keling aya ziyoni ahvoli og'ir dedi payshanba kuni keyin nimaga ayam ahvoli og'ir hozirgina telefon qilib yaxshi dam oling yaxshi tushlar ko'ring dedimku ayam ham yaxshi dam ol qizim bolalarni so'rab qo'y nevaralarimni dedi ho'p bo'pti dedim yaxshi xayrlashib nima qildiku desam yo'q tezda keling ayiz og'ir ahvol dedi ha bo'pti dedi tog'onlarim bilan kennayamga telefon qiluvdim yugurib keldik hammamiz kelsak nima doktor chiqib aytyapti ayiz deydi kislorod maskani kislorodini taqishni xohlamayapti dedi nimaga taqishni xohlamayapti desam bilmayman biz unaqa qilsak unamayapti dedi keyin tog'am kirdi tog'am kiruvdi tog'amga nima bilmadim tog'am chiqdi keyin meni kirgizdi men kirganimdan keyin ayam o'tiribdi mana shunday o'tiribdi yaxshi o'tiribdi onajonim keyin menga qarab sevara olib ket jon qizim olib ket dedi nimaga aya desam jon qizim olib ket buyerda yomon ishlar bo'lyapti sen bilmayapsan men tushganimdan beri buyerda yomon ishlar bo'lyapti desa ayam na demay nimadi unaqa demang xudo xohlasa tuzalib chiqib ketamiz desa yo'q qizim olib ket dedi men tushunmabdi onajonimni gaplariga yomon bo'lyapti ana yonimdagi gulchehrani dedi qon qusdi shu maskani taqqandan beri deydi 3 marta qon qusdi u qiz dedi yonimdagi sherik gulchehrani dedi aya na demang mana yotibdiyu sherigingiz desam taqib olavering sizga ham nima bekorga aytishmayaptiyu vrachlar desam taxti onam yotgandan keyin yo'q menga nafasim bu qisyapti sizlar tushunmayapsizlar men shunday toza havoda yaxshi olyapman deb yechib yubordi o'zi toza mana shundaga ham yaxshiman dedi ikkita tur shlang tiqib qo'yibdi shundagda ham ayam dona dona deyapti ular dona dona gapiryapti onam hech ham unaqa bo'lmayapti dona qizim dedi bu maskani taqsam menga qandaydir nafas qisyapti bo'g'ilyapman buni keragi yo'q menga ortiqcha bu menga taqishtirishyapti majburlab menga bu ortiqcha qizim dedi desa aya balki yaxshi bo'larsiz bekorga aytish unaqa deyishmayotgandir desam yo'q dedida yechib yubordi haligi vrach keyin yuring buyoqqa chiqing deb meni olib chiqib ketdi voy nimadi shuni endi ilojimiz yo'q ko'ryapsiz mana unamayapti ayiz dedi ha una bir narsa qilaylik unatamiz men yaxshiroq keling men qolay onamga o'zim qaray iltimos yorvordim iltimos tiz cho'kaman oyog'ingizga onamga men o'zim qaray dedim sizlar shu jumadan tushgandan beri onamni shanbada tushgan dushanbada oyog'i juma kuni oyog'i bilan kelib mana shu shanba kuni og'ir og'ir deyapsizlar mana shundan beri og'ir og'ir deyapsizlar men qaray iltimos men qaray ayam hikmating far bo'lsa ham men qaradimu yaxshi qaradimu iltimos desam yo'q iloji yo'q deb menga rosa qo'pol muomala qildi u vrach ha bo'pti dedim iltimos desam ham yo'q bo'lmasam dedim tog'om bilan gaplashsin tog'om ham shunaqa kasal bo'luvdi mana tuzalib ketdi balki tog'om unattirar dedim o'shdagi tog'om dedim desam ha nima yo'q iloji yo'q dedi keyin telefonda iloji yo'q dedi haligi kishi bo'pti dedimda keyin nima eplasangiz dedi mana men qarshiligim yo'q eplasangiz dedi охраниlardan so'rab kiravering dedi telefonda shu kishi vrach ha bo'pti dedi dedimda bunday qarasam eshik tagidan kirsam nima qorovullar охраниlar unaqa militsiya unaqalari uxlab yotishibdi desam indashmadi keyin nima kirib ketdim reanimatsiyaga 2-etajga kirib ketdim 2-etajga kirib ketib reanimatsiyaga kirsam onam yotibdi dedi keldingmi qizim dedi yana ha aya keldim desam ha ke dedi seni qo'yishdimi dedi ha o'zim shunday kirib keldim aya desam ha dedida indamay yaxshi gaplashyapti men bilan uncham og'ir ahvolda emasda onam
Keyin kirdi. Kirgandan keyin hali telefonda tog'am bilan gaplashdim. Mashinalarni ham zapsi bor hammasi. Gaplashdi, yuzma yuz gaplashdi. Opa, taqvim bu maskani dedi. Tog'am ha, mayli uka taqaman deb taqdi haligi maskani. Taqdi. Yo, taqmadi. Qizlar yoniga kirdi, mistralar yonida. Mistralar ham yozib o'tirgan edi men kirayotganimda. Meni ko'rishmadi ular. Keyin mistralarga chaqirdim yugurib koridorga. Ayamni maskani taqib qo'yinglar qizlar desam, ha bo'ldi dedi-da kirib maskani taqib qo'yishdi. Hali ona maskada yotdi. Bemalol yotdi. Saturatsiyasi 78 bo'ldi yotganda. Keyin bir pas saturasi soat 2'de aşı 2'de bugün iş 2'de bulup saat men 6'da çıktım saharlı. Ungacha bitta vrach kirmadi. Sen nima bo'lyapti? Bu qiz qanday kirdi? Qanday kirib oldi bu qiz? Vrach, mistralar, vrachlar hiç kim kirmas ekan qa. Kasallar yonida Gulchehrasi ham suv, suv deyapti. Men yugurib koridorga, anu kasal opa suv deyapti, suv berib yuboringlar dedim. Desam suv berishdi. O'zim kirib aytganimdan keyin suv berishdi hali mistralar. Ungacha qarashmas ekan. Men onam rosa chanqabdi bechora onam. Suv deyapti. Voy aya sizi qarashmayaptimi? Voy sizi qarashma dedim. O'zim qat suvlar berdim, qatiqlar berdim. İçti ayam rosa chanqagan ekan. Bechora chanqoq bo'lgan ekan. İçi bo'lgandan keyin onam aytdi. Sevara meni olib chiq ki sen tushunmayapsan batta yomon ishlar bo'lyapti qizim umuman qarashmayapti vrach bilan mistralar umuman qizim umuman dedi kemat na deme jonim oyajon na deme deb silab qo'yib naqa qilmayin desam man uni qarab turdan uni Gulchehrani qarab tur o'ldiradi ash qiz dedim aytdim una deme vrachlar o'ldirmas qarang nima davolatishar desam yo'q o'ldirishar qarab tur senga shu dokazat isbot dedi onam o'lgan kuni Gulchehra degan xotin juma kuni o'ldi. Ayam payshanba kuni o'lsa, u xotin juma kuni o'lyapti shu xotin. Keyin ayam aşkı ne demad, aşağı gapını aytgandan keyin ayam ne demeyin deb halil silab dorini berib ki qarasam hamma kasallarda ayaqlari kir mahar men qaradim nimaga bularda ayaqlari muncha kir qayerlarda yurishibdi bular to'rtta bitta zalda to'rtta kasallar bor ekan u kasallarda ayaqlari rossa kir ekan muncha ayaqlari kir bularda qayerlarda bular munchali yurishadi deb qarasam ayağım ayaqlari kir salfetkalarda yuvib hamma joylarini artib chiqdim onamni artib hali kislorodni ayam olib bemalol olib suvlarni ichirib artib nu 2'de kirib men mana 2'de kirib 6'da saharlikkacha chiqdim bironta vrach kirmadi onamni yoniga boshqa kasallar bironta vrach kirmadi hol ahvol so'ramadi sen qanday kirding qanday kirasan nima senga qatdan kirib kelding deyishmadi hech kim mistralar ham vrachlar ham hech kim it it bitini tanimas ekan ada ahamiyat berishmadi hech kim. Keyin men keyin o'zim onamga qarab yuntirib kim aytdim oyi men kelaman dedim. Men saharlik et meni tashab ketma qizim. Bularni qo'liga umuman meni tashab ketma. Meni olib chiqib ket jon qizim olib chiqib ket. Bularni qo'liga tashab ketma. Iltimos qizim dedi. Meni vrachlar meni onamni hali ekstrinayotgandek hali reanimatsiyada yotgandek bu bag'daram qutqarib olib deb o'ylovdim. Adashibman bu vrachlar hammasi yolg'onchi ekan bular. Ki tushib ketdim soat 6'da tushib ketib kirib ketdim uyga ketdim bolalarimga choy poy qilib beray deb ketuvdim. Menga soat 10'da telefon qilishyapti. Tezda yetib keling onangiz yana og'irlashib qoldi. İyi ayam qanday og'ir ahvolda? Desa saturatsiyasi 56 bo'lib qoldi dedi. İyi qanday men ayam bilan sudim 2'da kirganda 6'gacha o'tirdim 82 edi-yu saturatsiyasi yaxshi edi-ku desam tezda yetib keling oyingiz og'ir dedi. Ha bo'p dedim kirdim. Kirsam Obey degan vrach bor ekan. Soat 10'da meni chaqirishdi kunduzi. 10'da. Kirsam Obey degan vrach bilan yana bitta vrach turibdi. Kirdi, turdi. Eshik tagida meni ichkariga olib kirishdi. Ayiz bilan oxirgi marta xayrlashib chiqing, boring, ko'rishib chiqing. Birinchi mendan so'radi, nima edi? Kattalaringiz kim bor dedi. Kattalarimdan hech kim yo'q dedim. Nima edi? Dadangiz bormi dedi. Dadamlar yo'q dedim. Eringiz bormi desam, erim boshimda, erim yo'q dedim. A kim desa, men onamni yolg'iz qiziman dedim. Boshqa hech kimim yo'q. Iltimos, onamni qutqaringlar. Ayaqlaringizga tiz cho'kaman. Nima desanglar topib kelib beraman. Qatdan bo'lsa ham meni bitta qiz demanglar. Men harakat qilaman. Qatta bo'lsam kerak bo'lsa jonimni ham beraman. Faqat onamni qutqaringlar iltimos desam. Vrachlar bor, oxirgi marta ko'rishib chiqing onangizni
nima qo'limizdan kelgani shu bo'ldi dedi. Ashi joyda shunday bilamanu ag'ni bilolmay qoldim. Ko'zim qorong'i bo'lib yiqilib tushsam, qulog'im eshitilyapti, bosh ko'zim qorong'i yiqilib tushdim. Sen menga shu Oybek aytyapti, boringlar bu rol o'ynayapti, olib ig'irtib tashlanglar, tashqariga chiqarib yuboringlar bu qizni olib ig'irtib. Haligacha qimirlolmayapman, meni ashetdi. Qulog'im faqat shu vrachni gapini eshitdim xolos, boshqa eshita olmayapman. Olib ig'irtib tashlanglar bu qizni rol o'ynayapti dedi. A ularni ham onasi bor-ku, ularni ham otasi bor-ku. Ularga ham shunaqa gapirsa, indamay ha olib ig'irtib tashlanglar deydimi? A meni shunaqa bittigina onamni shunaqa qilishdi. Mana men otasiz o'sdim, mayli. Onam menga ham ota, ham er, ham aka, ham do'st, ham sirdoshim edi. Beni bittigina onam bor edi. Bir tane onam bor edi. Şunu öldürüştü, onamı öldürüştü. Men hamma vrachlar aybdor demayman. Shu COVID-dagi hamma vrachlar aybdor. Mana shu COVID-dagi men boshqa vrachlarda yo'q, unaqa demayman. Ekstrenizda yotganimda onam unaqa emas edi. Men o'zim qaradim, og'ir ahvolda bo'lsa ham, ikki marta infarkt bo'lsa ham o'zim qaradim onam, o'zim qaradim. Ular esa meni o'ldirib qo'yishdi onam, o'ldirib qo'yishdi. Onamı yok attım. Onamı yok attım. Dedim ben, siz menge ispatla versiyiz dedi. Hakikaten sizi onesi ikide bir yarım daş etti. Ay ikide ikide kırık ikide kırıp dedi. Altıda çıkıp geçeceğiz. Hiç kaysa mistrayı bıraç karamasa dedi. Ben hamas işten kaydayım ben dedi. Sabır anne dedi. Turda kırdım. Turda kırsam zavyedişi attı. Zavedişi aytı yaptı, sabrani. Şunaqa boldı mıydı, mistralardan soradı. Ha, neçide kirdi? Şuna ikide kirdi. Neçide çıkıp getti bu kız dedi? Altıda dedi. Saturası neçide? 82 dedi. Boldı, çıkıp getiyin dedi. Bunlar da uzun gaplaşamadı. Hamması yığılıp, benim gözüm yanımda. Hamması çıkıp getip, namadı. Haliki ayağımı öldürgen vrach, tağam yanımda keçirim sorup, rossa yalındı. Biz de bana işten kayda vardı, biz de ana işten kayda vardı. Şimdi gece üçünü kısık, yine kev olup, haliki vıraç ayda yaptı. Bariyle o kızdan keçirim soruyla, o kız hırdısa, mesela kaydı bir şey.